Dostlar, bu kısımda Matisler oldu. Andijon Moshina Bozoridan 11 iyun. Xudo xolasa ko'rasizlar. Yaxshi chiroyli qilib oldim. Matisning ikkinchi qismi bu. Videoda ko'rib like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishlaringizni so'rayman. Qiziqarli, chotki video bu. Keyingi videolarda Xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Navbatdagi Matisimiz, xo'p, oq rangdagisi. Panolari o'rta, yursa bo'laveradi. Xo'p, mashina prosto ekan. Motor hadovoylari yaxshi deyishdi. Etta beyda kraskasi bor, strashni emas deyishdi. Xo'p, motor holati yaxshi deyishdi. Akkumulyatori yaxshi, gazlari bor. Xo'p. Mashina dehqonchilik. Nech foiz deyiladi endi kraska? 30%. 20-30%. Xo'p, eshik holatimiz prostoy. Ruli ham prostoy, ha? Bo'ldi. Magnitofonlar bor. 629 ming yuribdi mashina. Aka, bagajni bir ko'rsatib qo'yaylik. Kalit sizdami? Bu gazlari bor. Gazlari bor. Bir xil. Gazi bor. Xo'p, mashina dehqonchilik. 65 talik. Narxi nech pul? 3000 ham bor. 3000 kami bor. Xo'p, bermaganingiz qancha? Birinchi bozor. Bo'ldi, yo'lida qilib tushib berasiz. Variantga chiqmaydimi? Bir ishonarli odam bo'lsa, bir 1000-1.5 puli borga. Qanchagacha? Qanchagacha? 2 oy, 3 oy beraveradi. 3 oygacha qilib beriladi. Pultlari ham bormi? Pulti bormi mashinani? Ha, pulti yo'q. Prostoy. Telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon raqamingiz aka bunga. Telefon raqami 99'lik 127 1589 1589 rakamlarına telefon kula orasılar. General ne berladi ha ki? Boldu. Bozoriz bersin, telefon kula çadı. 2011 yılı işlep çıkarılayan körüp türüpsiler. Propanda bestimiz Okrayn'degisi körüp türüpsiler. Kiraskaları kanak hake bunu. Kirilo'da strashli mas mı? Boldu. Xo'p, ishi holati ko'rib turibsizlar, Lilolum Pollux sedinalari chexol. Qancha yurdi bu aka? 400 ming yurgan. Biz mana qaytib keldik, intilib-intilib hoja kelar. Ichlari dehqonchilik bu. Dehqonchilik. Ha, tirishchilik. 100 dan kam bo'lsa ham demak. Hoppa. Xo'p, motorlari yaxshi. Akkumulyator. Ha, ozroq bor. Motorda rasxoti. Xo'p, akkumulyator yaxshi holatda. Propanlari bor, 35 talik. 75 talik. 65 talik. Xo'p, arqa holatlari. Bundan ekanda. Gap yo'q. Xo'p, arqa holatlari. Narxi nechi pul buni aka? 3.5 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi, ha, Xudo xolasa. Bermaganingiz qancha? 3000 ga berilmadi. 3000 ga berilmadi, qo'shilsa Xudo xolasa ketadi, aka. Variantgacha. Faqat naqqa. Telefon raqamimiz bunga. 99'lik 0.27 39.93. Bozoriz bersin, telefon qilishadi. Sağ bo'ling aka. 2009-yil ishlab chiqarilgan bestimiz ko'rib turibsizlar, lyuks kondisioner. Lyuks bestkondisioner. Ha, lyuks bestkondisioner. Holatini ko'rib turibsizlar, shoxlari bor tepada, mana tumankalar. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa? Toza. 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 Bo'ldi, kraskalari toza.
Xo'p, hozir ichlarini bir ko'rsatib qo'yamiz. Ichlari ko'rib turibsizlar, knopka. Xo'p, Polix sidinalar ko'rib turibsizlar. 197 000 yuribdi. Balonani bunga almashtirib yuborilgan. Magnitofonlari bor ichlari. Hoppa, hoppa. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi, akkumulyator yaxshi, gazlari bor, bez konditsioner luks. Xo'p. Arqa holatlari, salon qismi. Bunga dokument qanaqa bo'ladi? Yana o'zi egasi marhamatli. Ha. Generalni ham bera oladi, uchov Toshkentda, ha? Ha. O'zi marhamat qilib tug'ilib o'sganmi? Bo'ldi, generalni ham berila oladi, ha, eslichu. Gap yo'q. Nomiga ham o'tkazila oladi. Bu temira bu? Temir, ha. Mana yangi. Bo'ldi. Yangi ekanda. Xo'p, yaxshi holati. Telefon qilib olasizlar, kraskalari toza. Narxi necha pul? Narxi 3800. 3800 kami bor. Ha, ozgina o'tib beramiz. Ozgina o'tib beriladi. Bermaganingiz bo'lgandir. 34 ga bermadi. 34 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Variantga? Variantga yo'q. Faqat naqqa. Bo'ldaki, telefon raqamingiz bunga? 93 lik. 783. 2 ta 47. 47, 47. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi aka. 2009-yil ishlab chiqarilgan bestimiz Lux Conditioner 89 degani mana shu bo'ladi. Xo'p, balonlari yangi, yaxshi holati. Kraskalari qanaqa? Kraskalari 15-20% petnoga sochilgani. Ha. Strashli emas. Yo'q, oldi orqasi butun. Oldi orqalari butun. Xo'p, eshik holati ko'rib turibsizlar, knopka lilolim Polix sidinalar zavodskiy holatda. 172 000 yuribdi, magnitofon bor. Jala quduqda. Jala quduqda paxta zavodda olinadi ekan. Paxta zavodda olinadi, 150 lik joyimiz bor. Motorlar. Açmadım ki. Adıvarı bana birinci etajını. Açmaz mı acı ki? Yarın mekini götürdü ki. Tarttım. Kutuduyken farklı zavutu yönledi. Kattı yolu boyuydu. Notura. Sotiydi. Biz bu söz otoladı. Kadastır kutcatı bu. Bu açıldı. Otoladı yoksa iyi. Bir umutluyum vardır. Onları. Çelişmeye korktu. Hop. Gazları bol. Motorları yaksa. Rasot yo'q, akkumulyator yaxshi holati. Xo'p, kraskalari strashli emas, old orqalari butun. 15% kraskasi bor atrofda. Arqa holatlari. Xo'p, lilolim poliklar qilingan. Marindagi Spark kerak. Holidan dalobi bor, $200. Marindagi Spark. Gazlari yangi qo'yilibdi. Gap yo'q, abratkalari bilan. Arqa holatlari ham tiniq. Yaxshi holatda. Narxi necha bu buni? Narxi aka 37 dan tushib. 3700 dan tushib beriladi. Tushib beramiz. Buni bermaganingiz qancha? Buni 33 ga beraman. 33 ga berilmadi, qo'shilsa xudo xolasa ketadi bu ham. Variantga? Variantga yo'q. Bankga qo'yib beraman. Bank qilib beriladi. Bo'ldi. 2000 puli bo'lsa. 2000 puli bo'lsa, bank qilib beriladi. Telefon raqam bundan oldingi raqam? Ha, 93 lik. 93 lik. 783. 783. 2 47. 47, 47. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Sog' bo'ling aka. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. MX balonlari yangi qo'yilgan. Kraskalar qanaqa? Kraskasi petnosi bor. Arqa qanotda sizlardan-a bu, ha? Ha, sheriklardan. Bo'ldi. Petnosi bor. Bor. Xo'p, mashina luks, eshik holati. 128. 128 ming yuribdi. Lilolim Polix sidinalar. Magnitofonlar bor. Ko'rsatamiz. Yangi ekan.
Bo'ldi. Xo'p, motorlar yaxshi, gazlari bor, akkumulyator holati yaxshi. Bo'ldi. Xo'p. Arqa holatlari mana ko'rib turibsizlar. Men ketib qoldim. Gazlari Bu zapasiyalar turibdi joyida. 14-yil, 11-yil kelgan. Bo'ldi. Narxini kim aytadi? Mana biz aytamiz. Nech pul narxi? Buni narxini 4300 deyapti. 4300? Mana shu yerda kelsak bir holat mana. Mana shu yerda. Petno. Petno. Mayda ham yo'q. Ikki ham yo'q. Aha. 4300 kami bor. O'tib beringlar. Bermaganingiz bo'lmadimi? Endi mana hozir salom bo'lsa kerak. Birinchi bozor, xudo xolasa. Mana 38.5 bermayapti hozir. Ha, 38.5 ga berilmayapti. Variant qachon? Kelishib beraveramiz. Beriladi, xudo xolasa. Generalni beriladi. Beramiz. Telefon raqam bunga? 90lik. 90lik. 268. 268. 0224. 0224. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Telefon qilishadi. Sağ bo'ling. 2007-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz ko'rib turibsizlar Andijon mashina bozoridan. Xo'p, kraskalari qanaqa bo'ladi? Chap tomonda bor, kapotda bor. Kapotda bor. Chap tomonda Krilodami? Krilodan. Namozlar tomondami? Xo'p, eshik holati lilolim polik. Sidinalar 274 ming yuribdi. Kraska strashniy emas, aka? Xo'p. Akkumulyator holati Motorlar yaxshimi? Rasxot yo'q. Gazlari bor. Pulti bor ekan. Balonlari yaxshi holati. Qani ochmoqmiz u? Gazlari bor, ko'rib turibsizlar. Assalomu alaykum. Bo'ldi, qo'yibmi? Aka, narxi nechi pul buni? 3.5. 3.5 kami bor. Dehqonchilik ham mashina. Bermaganingiz qancha? 3 ga berilmadi. 3 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi, xudo xolasa. Mashina ishonarlik, oladi minada, xudo xolasa. Generalni beriladi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa telefon raqamingiz 99. 99lik 314. 314. 14 61. 14 61 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin aka. 2007-yilda ishlab chiqarilgan prostoy bu? Konditsioneri bor. Konditsioneri bor. Gap yo'q. 2007-yil. Xo'p, qizil rangdagi mashina luks ekan. Gap yo'q. Ano holatlari. Qancha yurdi bu? Konditsionerlar ishlayaptimi? Konditsionerlar ishlaydi. Xo'p, motorlari yaxshi, ha? Rasxot yo'qmi? Motor yaxshi. Benzinmi mashina? Propan benzin. Ha, propan benzin. Xo'p. Polik. Chekol 295 ming yuribdi mashina, magnitofonlar bor. Ichki holatlar. Lux kondisioner. Xo'p. Propan 35 talik.
Kraskalari qanaqa edi tog'a? Asbjet bo'lgan. Xo'p, strashni kaltagi yo'qmi? Yo'q, strashni kaltagi yo'q. Propan nechtalik? 30-talik? 30-talik. 35-talik. Xo'p, 94-lik mana shu raqammi? Ha. 94-lik 108-77 30 raqamlarga telefon qila olasizlar, generalni beriladi. Narxini nechi bilyapsiz? Hujjatda muammo yo'q. Muammo yo'q. Endi sizlarga oxirgi narxini aytaman. Aytoring. Ayting. 28. 28 ga berib yuborasiz. Bo'l, telefon qilib bog'lanasizlar. Dehqonchilik mashina, aka. Dehqonchilik o'zim. Bo'l. Paytoqda mashina. Bo'ldi, paytoqda mashinasi generalni beriladi, xudo xolasa. Holati yaxshi. Bozoringlar bersin, telefon qilishadi. Ha. 2011 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Matisimiz oq rangdagisi. Prostoymi bu? Prostoy. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa? Petno. Qayerda? Mana shu yerda petno bor. Qolgan joyi toza. Yazlari bor. Ha, bir qo'l minilgan odamdan olingan. Xo'p. Yazlari bor. Motorlari yaxshi, ha? Akkumulyator yaxshimi? Hamma yo'q, qilingan. Hadovlari yaxshi. Balonlari yaxshi. Xo'p, eshik holati prostoy. Xo'p, Polex sidinalar ko'rib turibsizlar. Xo'p, 256 000 yuribdi, magnitofon bor. Ichki holatlari. Bagajini bir ochib berasiz, bir ko'rsatib qo'yaman. Hoppa, gazlari turibdi. Sapasiga ko'rinmadi. Nech bu? 4000 kam bo'ladi. 4000 kam bor. Yurgani qancha edi? 200. 256. 4000 kami bor. Yo'lda qilib beramiz. Pulida qilib tushib beringlar. Bermaganingiz qancha? Uzunon. Generalni beringlar. Bermaganingiz qancha bor? 3.5 qilishadi. 3.5 qilishdimi? Qo'shilsa beriladi. Bermaganingizni berib o'rarsiz. 36 beriladi. Oxir. 36. Gapmi? Uzunomingizda. Ey. Telefon raqamingiz aytdi. 91lik 600 75 73. Shu yerda mashinasi Anjondiki. 60 qadayman. Bo'ldi. 60 nomer qadarladi. 2012 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. MX. Oq rangdagisi, balonlari yaxshi holatda. Xo'p. 190 ming yuribdi. Eshik holati linoleum sidinalar ko'rib turibsizlar. Xo'p, magnitofon. Ichlari yaxshi holatda. Oppa. 2012 yil. Xo'p, gazlari bor. Akkumulyator holati. 2012. Motor 4200 deyapsiz. Motorlar yaxshimi aka? Ha, motor rasxatlari yo'q. Hadovi yaxshi, to'rtta yumshoq baloni bor yangi. Bo'ldi. To'g'ri. Qani. Reklama qilyapmiz-da. Mashinanida tog'a buni. Yerida 67 ming ko'p bo'lsa. Zapaskalar bor, gazlari turibdi. Hop,
Kiraskeler hangi kadar? Kiraskeler nasıl? Eşiği gibi lan, kirili olsa da. Bizden mi yapacağız? Eşiği gibi lan, kirili o da. Çapurtu da var. Eki kirli bu, buna çıkıyor. Narkıl ne çıkın? 4200 bu halde. 4200 kamı bu. Ha, şimdi kamı var. Yola da kalıp, vermeyeniz bu malı mı? 37 yarım. Koşulsa verilir 37 yarım. Variant kaç? Yok, variant kaç yok. Fakat nakka. Kiraskası sıraşlı masa? Kıla olamaz, gelişik olsa. Kiraskası sıraşlı masa? Yok, götürme yani. Gene. Bete de. Petno. Aha. Telefon rakamımız bünge? 90'lik. 90'lik. 540. 540. 51, 16. 16. Yap yok, telefon kılı bağlanasılar, general ne verilirdi? Ben bu bağlanasılar. Bu oldu. Bozarız versin. Hop. Hop, 2013'ye 2014 de indi bu ha. Bestimiz, tam oranındaki skörüp durdular. Kiraskeler kanaka bunu. Peki. Kiraskası kanaka. Kiraskı. Toza mal ciddi. Maşette petno bu. Ya uzun stop değil mi? Bol. Ötele kas bu. Hop, balonları körüp durdular. Motor hadovlar yaxshi mı? Ha, şey zor. Motor açılmayan. Motor açılmayan. Lilolum Polix sidinalar görüp durursunuzlar. Hop, magnetofon 100 mi yurt? Şey havlatları. Lüks kondisyoner mi bu? Lüks kondisyoner, gazları var, motorları yaxshi. Boldu aka. Hop, akümülatör yaxşı, yangi ekan. Hop. Gazları var, zapaskalar turibdi, chang bosib. Narxi nechta pul aka? 4700 kami bor. 4700 kami bor. Yo'lda qilib tushib beriladi. Bermaganingiz qancha? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Variant qachon? Bugun qilasiz. 1-2 oyga inshaalloh. Kelishinglar-da. Telefon raqamingiz 93. 93lik 691 691 1009. 1009. Bo'ldi. Generalni bir orasi? Generalni 1 yil qolgan. Ha, bo'ldi. Yaxshi. Bunu yılın netçi? 15 ve 16. 15 ve 16. Yap yok. Kiraskeler kanak kanka. Kiraske toza. Balonları yakışı. Kaç yürüdü bu? 160 mi? 160 mi yürüyen? Motor hadavoyları kanaka? Motor hadavoy, motor aşağı açılmıyor. Kansanlarla muzda tutan adam. Yap yok. Pultları bu? Pult, video registrator, tom, eşiği, pol, polni, şunki. Bu. Gap yok. Hatta orka kazanı ya şunki. Gap yok. Polni şunki bu gen. Spark roller unutulubdi. Kondisyonerler bor işledi. Akümülatörler yaxşı, yangi. Motorları açılmagan. Pultlarını aytib o'tin. Pultları bor. Video registrator. Hop. Magnetofon. Gap yok. Maşine yetin ojiz. Oladı binadı xudo xolasa. Pulim bo'lganda o'zim olib bilaman. Sadni kamera. Yazlari bor. Bu kamchiligi yo'q. Yo'q, yo'q, umuman kamchiligi yo'q. Mana topdim. Necha pul endi aka narxi? 4800 kami bor. Bo'ldi. Variantga chiqmaydimi? Bankga beriladi. Bir 2000 puli bo'lsa, 2000 puli bo'lsa bankga beriladi. Generalni beriladi? Beriladi. Bermaganingiz qancha buni? Endi kirdim. Birinchi bozor. 4550 qilishni beraman. 4000 qancha? 4550 ga beraman. 4550. Biz yurgan oshnalarimiz yo'q, ayollarimiz yo'q. Yo'lda qilib, ha, xudo xolasa. Telefon raqamingiz bunga? 93lik. 93lik. 276. 276. 66. 66. 67. 67.
Bozorunuzu versen ki telefon kılışadı. Sağ olun.